والصلاة والسلام على نبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hamdlar, maqtovlar, sanalar bizlarni yo'qdan bor qilib tarbiya qilishi, rizqlovchi yolg'iz haq Robbimiz Alloh azza va jallaga bo'lsa edi. Salovatlarimiz, salamlarimiz sevgili payg'ambarimizga, uning oilasiga, sahobiy kirom do'stlarına erishib tursa edi. Mübarek bo'lgan saadat jiyan, hurmatli qardoshlarım, hurmatli Najib Naqib o'g'li İsmail hazratimiz, hurmatli bobolar, abilar, opalar, singillar. Endi ruxsat etiniz, avvalan hurmatli muftiyimizning salamlarini topshirig'a sizlarga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh Rabbul Izza xayrli qilsa edi, saadat eylasa edi. Ushbu uzib bora turgan kunimizni endi rahmat kunlarida uzib ketdi. O'rta bir ilishni Ramazon sharifning Alloh Rabbimizning xato gunohlarini yig'liqov kunlarına erişemiz. Vakit degan narsa bek tez bora. Yani yıldan o'tib ketuvida ham albatta shunday bereketli Ramazondan bek tez o'tuvi jamoat qarshimizda. Suv kibik og'a. Uzada kete. Shuna da hallarimizdan kelgancha ushbu oyga niqli iltifot qilib, ushbu oyning qadrin, bahasin niqlab anlab, ushbu sanavli bo'lgan kunlarni xayrli, ko'rkamlik ila o'tkazishga nasib qilsa edi Alloh Rabbimiz Alloh. Ushbu Ramazonimizda illa faqat avom urazasi, adam bolasining iki shahvatdangina yiroq bo'luvi, oshqozonlarining bo'sh bo'luvi hamda yaqinlikdan yiroq bo'luvi bilan tugul, ammo lekin qalblarimizga, ko'ngillarimizga ta'sir etgan saadat uraza bo'lsa edi qardoshlar. Allah Rabbimiz kitabı Kur'an-ı Kerim'inde. Bunun da elbette meşit mahallelerimizde Ramazan şerifke ukhatlı cimgalarda bulsun ve azlerde bulsun hürmetli hazretlerimiz şu ayetini okudular. Nişik Rabbul İzzeyte estaizu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Ey imanlı bendelerim, sizlerden evvel yaşayan halklarga uraza farz kılıngan tisli sizlerge de farz kılındı. Şayet ki takvalar cümlesinden bulursunuz deyip Allah azze ve celle buyurğan eyledi cemaat.